Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz kuzatuvchilari. Men sizlarga bugun ulitka seriyamiz to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ulitka seriyamiz asosan 17-18 yoshdan boshlab bemalol ishlatish uchun tavsiya qilinadigan naborlarimizdan biri hisoblanadi. Asosan yuzi yog'li, yuzida ugri chiqadigan, yuzida ugridan qolgan dog'lari bor bo'lgan mijozlarimiz uchun, po'ralari kengaygan, yuzida yog' balansi buzilgan mijozlarimiz uchun bemalol tavsiya qilsalaringiz bo'ladi. Ulitka seriyamiz yoshartiradi, ugridan qolgan dog'larni, chandiqlarni ketkazadi, po'ralarni qisqartiradi va yuzdagi yog' balansini normallashtirib, terini ostidagi shamollashlarni chiqarib, yuzni yoshartirib beradi. Naborlarimizda mana shu tartibda teriladi. Birinchi narsamiz bu mitsellarkamiz. Mitsellarkamiz o'sha kun davomida yig'ilgan kirlardan, changlardan, yog'lardan va makiyaj qoldiqlaridan tozalovchi vosita sifatida ishlatiladi va mana shu nabor bilan birga ishlatilsa zo'r natija qilib beradi. Tarkibida guruch suvi buni tarkibi, bilasiz, guruch suvi yog'ni yaxshi ko'radi. O'shaning uchun yog'li yuzlar uchun tozalovchi vosita sifatida zo'r natija qilib beradi. Undan keyingi mahsulotimiz bu all in one gelimiz. Bu gelimiz hammasi bittada degan ma'noni bildiradi. Aynan yog'li yuzlar uchun juda ham zo'r tozalovchi va quritib beruvchi hisoblanadi va kun davomidagi o'sha ikkinchi tozalovni amalga oshiradi. Undan keyingi mahsulotimiz tonik. Tonikning vazifasi 3 xil vazifani bajaradi. O'sha yuzni 3-chi o'sha tozalovdan yaxshilab tozalab berib, siz mitsellarkada artganingiz bilan ko'pikda, ya'ni o'sha gellarimizda yoki penkalarimiz yordamida mana shu mahsulotda yuvganimiz bilan bu baribir yaxshi tozalanmaydi. Uni yana ham mukammal ravishda tozalash uchun bizga nima kerak bo'ladi? Bizga albatta tonik kerak bo'ladi. Tonikimiz ikkinchi o'sha 3-chi tozalovni amalga oshiradi. Ikkinchi vazifasi ko'prik, ya'ni surtilayotgan mana shu barcha kremlarimizni mana shu tonikimiz 7 qavatgacha olib kirib berish uchun xizmat qiladi. 3-chi vazifasi esa bu blokirovka qiladi, qizlar. Ya'ni o'sha tashqaridan kelayotgan har xil zararli mikroblarni bloklash uchun xizmat qiladi. Va keyingi mahsulotimiz losyon. Qizlar, losyonning vazifasi yengil, namlantiruvchi, oziqlantiruvchi krem hisoblanadi. Yuzni holatiga qarab ertalab va kechqurun ishlatsalaringiz bo'ladi bemalol. Undan keyingi mahsulotimiz bu sivritkalarimiz. Sivritkalarimiz xohlasangiz naborga qo'shib C vitamini sivritka berishingiz mumkin. Xohlasangiz qizlar mana o'zini sivritkalari bor. Ya'ni ulitkani sivritkasi bor, o'ziniki bilan bemalol tavsiya qilsalaringiz bo'ladi. Sivritkalarimiz vazifasi qizlar mana shu yuz parvarishi uchun qilinayotgan uходingizni, ya'ni parvarishingizni natijasini tezlashtirib 10 barobargacha tezlashtirib beradi. Keyingi mahsulotimiz bu ko'z atrofi kremimiz. Ko'z atrofi kremimiz o'sha ko'zini atrofidagi ajinlarni va o'sha nimalarni yoyib berish uchun xizmat qiladi. Ajinlarni, qorayishlarni oldini olish uchun xizmat qiladi va bu juda ham ko'p mineral moddalar va yog'lardan tashkil topgan, aynan ko'z atrofi uchun ishlatsa bo'ladi. Qizlar, bilasizlar, ko'z atrofimiz uchun hamma narsa mumkin emas. Ko'zimizni terisi juda ham nozik hisoblanadi. Uncha narsa ishlatish mumkin emas. Bizni Lakora mahsulotlarimizdan faqatgina ko'z atrofi kremlarimiz hamda sivritkalarimiz ishlatilishi uchun ko'z atrofiga ruxsat beriladi. Undan keyingi kremimiz bu mana ulitkali kremimiz. Naborimizdagi mana shu ayniqsa kechki payt, bilasiz, inson organizmida regeneratsiya jarayoni bo'ladi va u narsa kechki payt amalga oshadi, ya'ni tiklanish jarayoni. Mana shuni natijasini 100% ko'tarib beruvchi kuchli krem hisoblanadi va mana shu krem bilan birgalikda naborni olib ishlatilsa natijasi super bo'ladi. Va undan keyingi mahsulotimiz bu BB tonalkamiz. Tarkibida SPF 50 bor. Quyosh himoya hamda mana oldimiz qish yuzimizni sovug'urib ketishdan saqlash uchun mana shunaqa tonalkalarimizdan yoki SPFimiz o'zi bor. O'sha SPFlarimizdan foydalansangiz bo'ladi. 50 milligram dekorativ nimasi bor. Yuzimizdagi nuqsonlarimizni ham yashirib turish uchun xizmat qiladi. Va undan keyingi mahsulotimiz bu chuqur tozalovchi hisoblanadi. Chuqur tozalovchi vositalarimiz, bilasiz, inson organizmida har haftada o'sha o'lik hujayralar ajralib chiqadi va o'lik hujayralarni olib tashlash uchun albatta bizga chuqur tozalovchilarimiz yordam beradi. Ugridan qolgan dog'lari, chandiqlarini mana shu skrapimiz asta sekinlik bilan sayqallab olib tashlab yuzimizni tekislanishiga yordam beradi, qizlar.
Mijozlarimiz uchun natija kerak bo'ladigan bo'lsa, qizlar, albatta siz to'liq nabor tavsiya qilishlaringiz kerak. Qancha to'liq nabor bo'ladigan bo'lsa, natijasi siz o'ylagandanda ko'ra super bo'ladi. Qizlar, o'shaning uchun barcha liderlarimga tavsiya qilgan bo'lardim. Nabor tavsiya qilayotganda albatta unga tushuntiringlar. Mijoz ham tushunadigan inson. To'liq nabor ishlatsangiz, natijasi siz o'ylaganni chiqarib beradi desangiz, albatta o'zini sevadigan inson, o'zini yaxshi ko'radigan ayollarimiz albatta mahsulotlarimizni xarid qiladi. Kun davomida yaxshi kayfiyat tilayman. Videolar tashlab turaman. Albatta foydalaning va hayotingizda mana shu bilimlarga ega bo'ling.